Vishi uniga bo'lgan non. Bugun yeyilmasa ertaga buni hech kim yemaydi, bor yumshog'ini olib ketdi. Bular nimaga? Mana buni qaysi dehqon qildi? Qaysi agronommi ishi bu? Buni orqasida kim turibdi? Anorni qarang. Anor hech qayerda choki yo'q, hech qayerda bir zamogi yo'q, yo tugmasi yo'q. Ichini ossaz donalarni terib, yana biridan biri o'rtasiga pardalarni tortib qo'ygan zot kim? Alloh emasmi? Mana buni qarang, qip-qizil rang bergan. Na qo'limizga chiqmaydi, na suvida chiqib ketmaydi. Bu erta martgacha turadigan narsalarni yaratgan kim? Alloh emasmi? Mana bu bitta dehqon bir dalada yetishtirgan, biri rangi boshqa, ikkinchisini mazasi boshqa. Nega bular aralashib ketmayapti deb tafakkur qiladi-da, ey Parvardigor, sen bularni bekordan bekonga yaratmagansan deydi. Birortasini sen shunchaki o'yin qilib, bir hazillashib yaratmagansan, ey Robbim, Parvardigor, meni do'zax azobingdan asragin deb tafakkur qilib Allohdan azobidan panoh so'raydigan bandalarim bor.